O'rta Osiyodagi tarixiy eng katta ko'pkari uloq sporti O'zbekistonda boshlandi. Zomin Oqtosh Boyto'ra buvamizning tashabbuslari bilan 1 million dollarlik sovrinlar jamg'armasi, kvartira, Malibu, pul, qimmatbaho sovg'alar. Musobaqa g'oliblari polvonlarga topshiriladi. Bu sport haqiqiy polvonlar sportidir. Hammaga omad tilab qolamiz. Xush ko'rdik, omon bo'linglar, dunyomiz.